Joriy yilning 22-dekabr kuni bo'lib o'tadigan parlament quyi palatasi va mahalliy kengashlarga bo'lib o'tadigan saylovlarda qatnashish har birimizdan nafaqat konstitutsiyamiz kafolatlab bergan ovoz berish huquqidan foydalanish, balki fuqarolik burchimizni chuqur anglash va bu masalaga katta mas'uliyat bilan qarashni ham talab qiladi. Qolaversa, bu galgi saylovlar mamlakatimiz tarixida ilk bor saylov kodeksi asosida o'tkaziladi. Ana kunlarda saylov jarayonining yana bir muhim bosqichi saylov oldi tashviqoti boshlanmoqda. Deputatlikka nomzodlarning axborot makoniga kirib kelishi, bir oydan beri davom etayotgan saylov qonunchiligi targ'iboti doirasida amalga oshirilgan ishlar hisoboti Markaziy saylov komissiyasining navbatdagi majlisiga bosh mavzu bo'ldi. Majlis kun tartibidan o'rin olgan asosiy masalalar Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga nomzodlarni ro'yxatga olish hamda Markaziy saylov komissiyasining shu yil 11-oktyabrdagi O'zbekiston Respublikasi saylov qonunchiligi targ'iboti oyligini tashkil etish va o'tkazish to'g'risidagi qarorda belgilangan vazifalar ijrosi yuzasidan. Tadbirni bir oy davom etgan saylov targ'iboti oyligi doirasida amalga oshirilgan ishlar bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirining hisoboti boshlab berdi. Butun adliya tizimidagi mana 465 ta xodimimiz bevosita mana shu jarayonda ishtirok etyapti. Juda katta biz kuchni bu yo'nalishga yuborganmiz, sarflaganmiz, mana ishlashyapti. Birinchi marta tuman adliyalari bu borada eng quyi bo'g'inimizdagi aktiv ishtirokchiga aylandi. 6000 dan ortiq targ'ibot tadbirlarini amalga oshirdik. Biz davlat idoralari va tashkilotlarida, ya'ni shunday biz yondashuvimiz borki, manzilli targ'ibot degan dasturimiz bor. Buning asosida biz bevosita eng kerak bo'lgan huquqiy ma'lumotni kerakli odamga berish boyagi loyiha doirasida bevosita tashkilotlarga borib mahorat darslarini hozir tashkil qilyapmiz. Ta'kidlanishicha, bundan tashqari vazirlik tizimida adliya chorlovi mavzuidagi loyiha tashkil etilgan bo'lib, unga ko'ra ko'chalar, aholi gavjum joylarida va ommaviy axborot vositalari orqali muhim siyosiy tadbirlarda faol ishtirok etishga chorlovchi ijtimoiy reklamalar o'rnatiladi. Ayni paytda vazirlikning internet tarmoqlaridagi sahifalari va huquqiy axborot Telegram kanali orqali saylov alifbosi rukni tashkil etilib, saylovga oid tushunchalar izohi sodda, lo'nda va tushunarli tarzda muntazam berib borilmoqda. Saylov qonunchiligiga ko'ra, saylovlarga 35 kun muddat qolgandan boshlab saylovoldi tashviqot ishlari boshlanadi, ammo bu saylov targ'iboti yakunlandi degan emas. Ta'kidlandiki, saylov kuniga qadar bu jarayonni kuchaytirib borish lozim. Eslatib o'tamiz, siyosiy voqelikdan ishtirok etishga ruxsat berilgan jami 5 ta partiya qonunda belgilangan muddatlarda o'zining qurultoy va siyezlarini o'tkazdi. Mazkur tadbirlarda partiyalar tomonidan Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatligiga nomzodlar ko'rsatildi. Tadbirda Markaziy saylov komissiyasi vakolatiga taalluqli bo'lgan boshqa masalalar ham ko'rib chiqildi.